koronavirusga qarshi favqulodda vaziyat sifatida ishlamasak, natijalarga erisha olmaymiz. Chetda yurganlarimiz juda ko'p. Olib kelyapmiz, lekin ko'plari bu olib kelishimizni qadriga ham yetmayapti. Biz har kuni izlanishda biz. Eng og'ir kunlar keladi oldimizga. Ana shunga biz hammamiz tayyor bo'lishimiz kerak. Tayyor bo'la olsak, ertaga shundan o'tib ketamiz. Olijanob xalqimiz bor. Ta'zim qilsak arziydi xalqimizga. Hozirgi sharoit to'g'ri tushunyapti. Lekin salgina ichida bor odamlarni biz joy-joyiga qo'yib qo'yishimiz kerak. Bundan o'tib ketamiz, xudo xolasa. O'tamiz, lekin sabr, toqat bilan, mehnat bilan o'tolamiz. Mehnat qilishimiz kerak, aql bilan mehnat qilish kerak. Maska kiydik, ko'chada yurdik bilan bo'lmaydi. Odamlar uyda o'tirsin. Chiqartirmanglar, bekorga nimaga kelding, nimaga ketding degan so'rovni qilsak, juda yengillik bilan o'tib ketishimiz mumkin. Kechqurun odamlar nimaga gavjum, nimaga uyda emas? Millatimizni saqlashimiz kerak. Bizda buyuk tariximiz, madaniyatimiz bor. Shu madaniyatimizni ko'rsatishimiz kerak. Dunyo ham jamiyatni oldi. Qanday og'ir bo'lmasin, mana shunga e'tibor beringlar. Nuroniylarimizni asraylik, oqsoqollarimizni, onalarimizni avaylaylik. Uyda o'tirsin ular duo fotiha qilib. O'zimizda yo'q bu infeksiya. Tashqaridan keldi bizga. Mana shu masalalarga alohida e'tibor beringlar. Befarq bo'lmanglar, yuraklaringdan his qilib, mana shunday og'ir vaziyatda jipslashishimiz, birlashishimiz yaxshi muomalada bo'lib odamlarimizni ongli ravishda inontirib, ishontirib, mana shu balodan qutulib olishimiz kerak. O'z hayoti va sog'lig'ini garovga qo'yib, pandemiya bilan kurashayotgan shifokorlar, hamshiralar, sanitar xodimlarga o'z nomimdan va butun O'zbekiston xalqi nomidan cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Bittagina fuqaromizni hayoti ham biz uchun juda kerakligini hammamiz bilamiz, lekin shifokor shu bilan bevosita muloqot qilib, shuni hayotini saqlash bo'yicha juda katta jonbozlik ko'rsatyapti. Bular og'ir sharoitda ishlayapti hozir. Hech kim buni tasavvur qilmayapti, lekin ular mana shu jang maydonida desak, u to'g'ri bo'ladi.